Assalomu alaykum, buvijon. Yaxshimisiz, charchamayapsiz? Bu nechi pul ekan? Nima? 20 000, 15 000. Так. Hammasi nechi pul bo'ladi? Ha? Hammasi nechi pul bo'ladi? Hamma yo'li beraman. Nechi pul? Hammasi o'rab bering. O'zi so'rab beradi. Hammasini bering. Yo'q, hammasini emas. Men baho ishlayman. Yo'q, hammasini bering. Yo'q, hammasini beraman. Nechi pulini hammasini hisoblasangiz bo'ldi. Yo'q. Bering, buvijon. Hammasini beraman. Yo'q, bering, hammasini olaman. Yo'q, hammasi kerak. Buvijon, hammasini olaman, bering. Ha? Qaysini olasiz? Hammasini. Yo'q, hammasini beraman. Bering. Yo'q, olaman. Yo'q. Olaman. Yo'q, Buvijon, olaman. yo'q, hammasini beraman. Xo'p, yarim bering хотя бы. Moli bor, ukam. Mana qo'yib, Xo'p, yarim berasizmi? Bitta, Yarim berasizmi? Mana bitta, Xo'p. ikkita, Buvijon, hammani bermaysizmi? ikkita, mana ikkita, Xo'p. 20 000 da. Xo'p. Bu yo'q. 20 000 da. Xo'p. Xo'p. Ha. Mana shumi? Boshqa hammasi bermaysizmi? Bo'ldi, xo'p. Mana buvijon, sizga. 5 nechi pul bo'ladi? Beshtasi, 5000. Yetadimi? Buvijon. Bu nechi pul? Yo'q. Ha? Nechi pul berdi? Sizga bu. Yo'q, nechi pul? Bu 200 ming. Ha? 200 ming. 2000? Да, yetadi. Nechi pul ekan? Buvijon, 200 000, 200 000 yetadi. Nima berdi? Ha? Nechi pul? 200 000 so'm. Ha? 200 000. Buvijon, Kerakmi? Buvijon. Bitta 100 000 tarbiya. Tadbirkor bo'lganingiz uchun, mana bunaqa tirikchilik bo'lganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Mayli, rahmat. Rahmat sizga, buvijon. Charchamang. Buyursin sizga. Yana kelaman oldiga. Omad sizga. 200 000. Ayrimlar so'rashdi, именно mana bunaqa tadbirkorlarga yordam beringlar. Xudoga shukur, ishimiz boshladik. Har juma kuni so'ramaydigan odamlarga yordam beramiz. Mana bunaqa tilamchilik qiladigan odamlarga hech qachon yordam bermaymiz. Kambag'al odamga 1 million dollar bergan, 2 million dollarlik расход qiladi, bankrot tushadi, yana pul so'raydi sendan. Odam tadbirkorga 1000 dollar bergan, 10 000 dollar qiladi. Так что hammaga omad.